Координационный центр tashkil etganmiz. Атмосферным воздухом, загрязнением. Саджахан, если разрешите, вот это основные, значит, наши платформы, которые позволяют нам в режиме онлайн отслеживать. Все соединены к системе GPS, и мы tushib ketib qoladi. Prezidentimiz juda katta xavotirda. Manga ответим доложить. Assalomu alaykum. Цифра larni ko'rish judayam dahshatli. 600 000 bo'ldi. Bu masala bizni eng dolzarb masalamizga aylandi. Nimalar qilish kerak, nimalar qilmaslik kerak? O'sha kechasidan boshlab bizlar reydlarni tashkillashtirdik. Bu kecha bitta narsani 3%. Потому что o'z paytida Qo'l bilan chiqarib oldida. Shu qarorlar tayyor. Texnikalaridek sargohlar yo'q. Inversiyani masalasi nima bo'ladi? Daraxt kechamiz. Tepadan chiqib issiqlikdan elektr Hurmatli prezidentimiz nima xohlasangiz qilib berdilar. Hammadan so'raymiz va chora ko'riladi. Ekologический masala, judayam norozi xalq. Man ham noroziman, man ham shu yerda yashayman. Mani ham kichkina bolam bor. Bu hammamizga tegishli muammo.